Tracker so'ragan obunachilarimizga mana yangi Tracker 2020-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Variantiga ham bormi? Kelishamiz. Variantiga ham kelsa bo'ladi. Boshdan qanchalarni bersa? 5-6 ming bo'lsa kelsa bo'ladimi? Boshdan 5-6 ming bo'lsa qolgan variantiga ham kelsa bo'ladi. Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti mana. Variantiga ham kelsa bo'ladi. Boshdan qanchalarni bersa? Boshda 3000larni bersa, qolgan variantga kelsa bo'ladi. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mana. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Varianti ham bor. Boshdan qanchasini bersa? Yarmini. 60 bo'lsa 3000larni bersa, qolganini variantga kelsa bo'ladi. Mana ikkalar yana 2013-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. 1.8 motor avtomobil. Tracker so'ragan obunachilarimizga mana yangi Tracker 2020-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Mana holatlarni ko'ramiz. Hop, mana motorlari. Hop, gazlari sonda qilingan avtomashinada mana. Chiqarsin. Balonlarimiz 16 litrlik balonlar mana. Hop, sonini ko'ramiz. Mana eshik avtomashinalari. Poliklarimiz var, çorqalanmagan hali. Audi sistemi o'ziniki mana 225844 km masofani bosib o'tgan. Hop, chetki holatda turibdi. Metani bormi buni? Propan. Propan. Euro 4 propani bor ekan orqa tomon. Salonning ko'rinishlari mana. Anake, Ravan. Bunlarını kurtardık. Ana numara 75M050C. Numaralar bilan turibdi. Mana yon tarafidan Trekkerda to'liq ko'rinishi. Narx qancha bo'lyapti endi mana? 190 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi? Kelishamiz. Variantiga ham kelsa bo'ladi. Boshdan qanchalarni bersa? 5-6 ming bo'lsa kelsa bo'ladimi? Boshdan 5-6 ming bo'lsa, qolgan variantiga ham kelsa bo'ladi. Qayerdiki bu o'ziga? Denov. Denovda o'ziniki. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 97 kodi bilan. 841. 842. Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti mana. Mana motorlarimiz 1.8 motor. O'n tarafdan ko'rinishi mana. To'liq balonlarimiz 15 litrlik diska balonlar qo'yilgan. O'rtacha sasiyanda bo'ladi, xolis beradi. Metallarimiz bor. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Salon eshik avtomashinalari mana. Bu yerda Lacetti yozuvlarimiz bor. Poliklarimiz bor, chalqalanmagan barlar bor avtomashinada. Mejgar bo'lutlar o'rnatilgan. Probegini ko'rsak. Probeg 275 ming. Ko'rindi 275 ming km masofani bosib o'tgan. Bu yerda nima video registratorga kelganmiz. Antradarga ha. Antradar shunerki. Antradari ham bormi? Ha, navorot, pavorot qilingan. Antradari ham bor. Bagajlarni ko'rsatam. Ha, orqasini ham. Mana orqa eshik avtomashinalari, polik chiqol orqada hammaniki. Yaxshi turibdi. Yomush kutib parklar qo'yilgan. Shunka hammi? Shunka. Shunka ham bor. Mana o'ng tomonni to'liq ko'rinishi. Hop, mana nikeldan Lacetti yozuvlarimiz bilan. Temir metan mana. Mana zapas balonlari. Itak yangidek turibdi. Kraska qanday ekan aka? Betno bor kraskalari. Betno metallari bor. Narx qancha bo'lyapti? Narxi 70 deyapmiz, kelishtirib berib yuboramiz. 70 millionlar qo'shyapti, kelishtirib berishadi. Variantiga kelsa bo'ladimi gapirasiz? Variantiga ham kelishtiramiz. Variantiga ham kelsa bo'ladi. Boshdan qanchalarni bersa? Boshdan 30 000 bersa. 3000larni bersa, qolgan variantiga kelsa bo'ladi. Savdosi o'zi bo'ldimi? Qanchagacha bo'ldi bermaganingiz? 60 gacha bo'ldi. 60 gacha bo'ldi bermaganingiz? 60 dan teparoq bo'lsa, kelsa bo'ladi naqdga. Ha, nomeringizni aytib qo'ying. 97 kodi bilan. 2009. 532 79 mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mana.
Xo'p, mana motorlari, 1.5 motor. Xo'p, metallarimizni ustanovka qilingan. Akkumulyatorlarimiz o'rtacha holatda mana. Xo'p, balonlarimiz, katta balonlar bu nechilik? 15. 15lik. Iska balonlar. Balonlarimiz o'rtacha holatda turibdi. Sal yopib turasizlar. Eshigini ochib ko'rsak mana. Salon eşik aşıkaları, polik çikolama arsası var, bariyan var avtomaşinada. Pioneer magnetofon durdu bana. Hop, müzik kutularımız var. Hop, ondan taşları, bura bir gün olsun. Görüp etsek. 114 bin kilometre olsa falan basıp etken. 114 bin. Orkasını. Çikolamız. Eşik aşıkları orkada hem poli çıkol ama narsaları bor bana. Orkada da bana spoilerları bor. Bana temir metal. Nafas balonları joyda turup düşün ki var ya. Sizlerden bana ki? Narx qancha bo'lyapti aka? 95 million narx bo'lsa, variantiga bormi? Faqat narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Savdosi qancha bo'lgan aka? Birinchi chiqishmi yo? 88 savdo bo'lgan. 88 dan tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi. Dedingiz qancha o'zi? 90 dan tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 88 kodi bilan 807. Aha. 22.91. Muzrabotnikimi? Muzrabot tumani avtomashinamiz. Mana akalar yana 2010 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. 1.8 motor avtomashina. Hali benzinda yuribdi, adashmasam benzinda yuribdi. Hop, gazlar qo'yilmagan mana. Akkumulyatorlarimiz yangi turibdi. Mana yon tomonidan ko'rinishi. Hop, balonlarimizga keladigan bo'lsak, 13likmi? 15lik diska balonlar. Qolibdi. Sana eshik aşıkları polik çıxol bar hamasi bor. Probek qancha bo'lgan aka? 2 kg. 2 kg mejkarlargacha bor avtomashina. Video registrator ham bor. Orqasini ochib qo'yaylik aka. Mana orqa eshik aşıkları, orqada ham polik çıxol hamma narsamiz bor. Kraskasi tozami aka? Toza. Kraska toza. Video registratorni ham ko'rdik akalar. Hali benzinda yurgan avtomashina. Mana zapas balonlari. Aka narx qancha bo'lyapti buni? 90 deyapti. 90 million narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Varianti bormi? Yo'q, varianti. Faqat narx bo'lsa kelishadi. Qayerdiki? Boysun tumanining avtomashinasi. Savdosi bo'ldimi yo birinchi chiqishmi? Yo'q, savdo bo'lgan. Savdo bo'lgan yo birinchi chiqishmi? Aha. Qancha o'tsa kelishsa bo'ladi? 35'ten o'tadi. 35'ten o'tib kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 99 kodi bilan 096 0 22 raqamlari. Mana Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Mana motor ovozlari. Tonusi 1.8. Metallarımız ustanovka qilingan, akkumulyatorlarımız yangidek turibdi. Birazdan to'liq ko'rinishi. Balon holatlarini keladigan bo'lsak, 15lik diska balonlar. Tak yaxshi holatda turibdi hali. Ancha ish beradi. Salonni ko'radigan bo'lsak, salon eshik avshiklari mana. Xo'p, polik chiqol hammasi bor, baram bor, avtomashinada pioner magnetofon mana. Probek 326 000 km masofani bosib o'tgan. Rullarda mana o'zgartirishlar bor. Ovoz sistemasini ko'tarishda pasaytirsa bo'ladi hammasi mana. Set hammasi. Rullar mujassam. Ko'rib turibsizlar. Mijgar pultlari ham bor. O'chirib qo'yamiz mana. Mashinani. Orqasi. Ochib qo'yamiz. Orqa eshik aşıkları orqam ham to'liq ko'rib turibmiz. Shumka ham bormi aka? Yo'q, shumka. Mana atrofdan ko'rinishi.
Zapas balonlarını görüp durumuz. Yani holatı durup da metalları bulamana. Kraskası ka neyge? Kraska var. Kraska var. Neç faizler var? 50 faiz. 50 faiz kraskası var ofta maşinan. Narx kança böyle yaptı? 60 milyon. 60 milyon narx koyu yaptı. Kam var. Variyantı ge? Variyantı hem var. Variyantı hem var. Boşuna kança asını verse? Yarımını. 60 verse 3 milyonlarını verse. O yanına variyantı gen gelirse böyle. Savdası aldı bugün mü? Yok. Ola bugün yok. Endi çıkan. Aha nömeriniz aytın. 97'lik. 97'lik oldu bulan. 841. 841. 4577. 4577. 93 bilan ham shu nomer. 93 bilan ham shu nomer. Qayerdagi edi aka? Oltinsoy. Oltinsoy tumani avtomashinasi.